o'zbekiston respublikasi prezidentining 2021 yil 18 sakkizinchi sentyabrdagi islom taraqqiyoti banki va opek xalqaro jamg'armasi ishtirokida qishloq joylarni barqaror rivojlantirish loyihasini amalga oshirish chora tadbirlari to'g'risidagi ellik ikki sonli qaroriga asosan mamlakatimizda qishloq aholi punktlarining me'moriy qiyofasini tubdan yangilash hududlarni kompleks rivojlantirish yo'l transport infratuzilmasi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini barpo etish orqali aholining turmush madaniyatini yuksaltirish ko'zda tutilgan ishchi guruh tomonidan hozirda ushbu loyihaga kiritilgan qoraqalpog'iston respublikasining eliqala tumanidagi markaziy mahalla fuqarolar yig'inlari hisoblangan sarabiy va qilchinoq oi fuqarolar yig'ini hamda yondosh beshta mahalla ya'ni paxtachi cho'pon qoshqo'ra ixlos mahalla fuqarolar yig'ini va amirobod o fuqarolar yig'inida aholi bilan uchrashuvlar o'tkazilib ushbu mahallalarni rivojlantirish uchun qanday sharoit va imkoniyatlar kerakliligi aholi asosan qaysi masalalarda qiynalishi o'rganilmoqda kuni kecha cho'pon mahallasi aholisi bilan ishchi guruh uchrashib aholi aholining muammo va takliflarini o'rgandilar bu albatta hududlarni kompleks rivojlantirish yo'l transport infratuzilmasi muhandislik kommunikatsiyasi tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarini barpo etishda yaqindan haqqoniy yordam beradi uchrashuvda aholi tomonidan kommunal masalalar ya'ni elektr energiyasi tabiiy gaz ichimlik suvi yetkazib berish shuningdek mahalladagi o'sib kelayotgan yoshlarning zamon talablariga mos maktab va bolalar bog'chalarida tahsil olishini ta'minlash buning uchun mahalla hududida joylashgan maktabni qayta ta'mirlab maktab uchun qo'shimcha bino qurish lozimligini shuningdek bolalar bog'chasini qurish va ta'mirlash kabi masalalar hamda takliflarni bildirishdi ma'lumot uchun qishloq joylarni barqaror rivojlantirish loyihasini moliyalashtirish uchun islom taraqqiyoti banki va opek xalqaro taraqqiyoti jamg'armasi tomonidan qarz ajratiladi birlashgan millatlar tashkiloti taraqqiyoti dasturining o'zbekistondagi vakolatxonasi ham grant mablag'i ajratiladi va albatta loyihani amalga oshirishda o'zbekiston respublikasining ulushi ham mavjud loyihani amalga oshirish davri besh yilni ya'ni ikki ming yigirma birin ikki ming yigirma beshinchi yillarni tashkil etadi ushbu loyiha amalga oshirilishi aholi turmush madaniyatini yuksaltirishga xizmat qilishi shubhasiz